Voy, ayiqcha! Ha, sengamidi? Ha, dugana yigitim tashlab ketdi. Bu muncha xunuk. Ha, qiz bolaga ham ayiqcha beraman. Qiz bolaga bir gul bersa bo'lmaymi? I, rostdan ham. I, otvardimi? Turfa gullari. Voy, qara, yigitim jo'natdi. Voy, senday chiroyli qizga shunday ham gul jo'nataman. Shurkaga o'xshab yotibdi-ku. Nima qildiysan? Hozir bitta Telegram gruppa chiqqan. Hamma noshukur qizlar gullarni ana shu yerda sotyapti. Sotib yar, 15-20 mingga ketar. Men bergan gul Telegram gruppada sotilyapti. Tushunmadim. Gulimni sotding, ishonchimni yo'qotding deb yozibdi. Nima qilay, nima qilay? E, gulingiz sassiq yuvilmagan qoshig'im, sochimdan ko'p oshig'im deb yozib yar. Xafa bo'lib qoladi. Наоборот, yigit kishini qancha o'zingdan uzoqlashtirsang, shuncha yaqinlashadi. Yaxshiyam borsan, dugana. Chachimdan ko'p oshig'im, shashmay turib shartta boshqasiga uylanib ketaman. Ana shunda kallagingni tushunasan. Yigitim uchrashib gaplashib olaylik deyapti. Qara, chiroylimi? Obbo, deding o'lik tug'ilganmi, dugana? Turishini qara, bu ko'ylagingni, sochingni qara, qancha jo'g'ansan oxirgi marta. Aptingni qara. Hozir o'zim seni o'zimni suvday qilib qo'yaman. Я маленькая пчелка, я целый день жужжу. Не в садике, не I, Sohibjamol bilan mag'lub kelyapti. Assalomu alaykum, guppicham. Tarqadimmi, tarqadimmi? Men buni osmonda oy desam, bu bir parcha loy-ku. Men ham shunga hayronman, sizday kelishgan yigit kelib shu qizni tanlaganiga. Kim tanlashim kerak? Atrofingizga qarang, qarang, bir yaxshilab qarang, kim chiroyliroq? E, rostdan ham sizdek chiroyli qiz turganda shunga aylanaman qora tapidek qilib. Gullarni sotib yubordingmi? Turjoqqa. Menga turmushga chiqasizmi? O'zi yo'q derdim. Mayli, begona emassiz, dugonam yigitsiz. Roziman. Voy, o'ziga ko'z qo'yganday bo'ldik. Ketdik. Menchi? Sen o'zing ham bil, voy, boshqa qizlarga ham aytib qo'y. Qo'rqmangizlar dushmanni begonasidan, do'st chiqmaydi qizlarni dugonasidan. Menga berdi. Soddagina qizaloq sevgidan yurar yiroq. Nima gap, tinchmi? Ishlar qilichmi? Cho'nchayda kulichmi? Gar личка mga qo'ysang oyoq, blokdasan shu ondayoq. Tokchada qoshiq, men sizga oshiq. Tokchada qoshiq turmaydi, adam sizga bermaydi. Sovut taqqan yurakka dushman tig'i o'tmaydi. Sevgimni unuttirishga dadang kuchi yetmaydi. Sevgi ertak, sevgan tentak. Любовь — это не сказка, через год будет коляска. I'm sorry, я не твоя love story. O'zi nima ish qiladi? Hayotimga qiziqma, o'zingnikidan zerikib qolasan. Demak, dilozori, ko'cha bezori. Voy, meni ayblarimni сортировка qilguncha o'zingnikini упаковка qil. Sevgiga stop, Kango chayna hop. Go'zalim meni, sevdim seni, sevmasang meni, yer yutsin seni. Bo'l, bo'l, xo'p. Yurak meniki, joylashsang seniki. Дух ing yetsa ol, bo'lmasa dam ol. Я парень простой, зато сердце золотой. Nekiz nima? Я хулиганка, зато мусульманка. Meni nekim gulimni begiman. Ismingiz nima? Имя нет, фамилия секрет. Rasmingiz bormi? Фото нет, мама сказала, ko'z tegadi. Yuragingiz nechta? Yurak bitta, faqat 64 gigabayt. Ketdik, do'stim. Ketdik, do'stim. Nega, qayerga deb so'ramading? Sen bilan dunyoni nari chetiga ham ketaveraman, do'stim. Ishkal bor. Qayerdan qabr qazib qo'y, do'stim? Ай, доля воровская, как и людская. Kim bilan urushyapsiz? Onasini yig'latgan bu dunyoda ko'karmaydi. Onamni yig'latishga piyozni ham haqqi yo'q. Я папина дочка, мусор san bir пачка. E, osmonda qora bulut, Ishtixon xavfli hudud. Menga bermagin baho, chunki menman bebaho. Adam man uchun fido, sandaylarga alvido. Kechira, do'stim hisobidan chiqaman. E, sen bo'lmasang boshqasi. Sevgi deganlari turgan bitgan azob ekan. Yuragim грыжа bo'ldi. Sevgi tugadi. Endi ko'chaga qaytamiz. Dada, doktor chaqirdim, kelyapti. Bo'ldi, ketdik. Ichim. Qani? E, yana shu doktorlar, boshqa doktor chaqir. Boshqa doktor. Biz o'rgandik. O't, oyog'ini tut, oyog'ini. Ha, o'rganan bo'lsang oyoqdan boshlamayding-ku. Qani? Давление ni qo'yildi, o'yincha aytdi bular. O'rganibdimi deyman rostdan. Qayerdan yonadi bu? Bilmayman. Ko'r qani YouTube'dan. Kecha yondi-ku bir. Ha, YouTube'dan bo'lsa bo'ldi. Mana jiyan dadang давление si zo'r. Mana, qara. 550 ga 470. Ko'ryapsanmi? Нормально-da bu. 470 ga 550 нормально mi? Ha, mollarda yaxshi. Sizda. Man mol emas-ku. Mol ham jonzot, siz ham jonzot, to'g'rimi? To'g'rimi? Mol ham jonzot, u ham jonzot. Hammamiz bir molda gapda. Nima farqi bu? Давление-ku. Hozir endi qorni og'rig'iga bitta Analgin Dimedrol qo'yib yuboramiz. Yaxshi bo'lib ketadi. Ich og'rig'i Analgin Dimedrol urilami? Ha, yaxshi bo'ladi. Og'riq qoladi. Oyog'im singan, yomon og'riydi. Analgin Dimedrol. Sochim to'kilyapti. Miyangizni o'rtasiga Analgin Dimedrol. Ana mashina motori ham taqillatdi-da shunga. Analgin Dimedrol solasiz motori. Moy bilan aralashadi, yaxshi bo'ladi. To'g'risini aytinglar, go'rkov gaplashib qo'yaveraymi? Bir aytib qo'ying, har ehtimolga qarshida. Bizlar ham bir endi qo'limizdan kelganini qilamiz. Endi siz ham kasal mol ko'raman hozir. Yo'q, vaqtim yo'q. Haymi? Bitta заказ olinglar. Yaxshi. Og'am, shpirsin. Sizlarda bunday shpris yo'q, qayerdan oldingizlar? Oping budjetdan yutib oldik. Zo'r narsa ekan. A, lekin bu mol kimi deyman-ku? Любой jonzotga tushadi. Ey, bu o'tgan safar mol ishlatdik. Kishi o'tirgan, sendan kim so'radi? Nima buncha gap, arasiga gap qo'shasan? Ey. Ana jiyan, dadangiz nasib bo'lsa yaxshi, xudoga shukr ana. Bitta turib yuring qani. Ana, ana, zo'r ana. A, nimasi zo'r? Bitta oyoqlar kalta bo'lib qolgan. Ichingiz yaxshimi? Ha, ichim yaxshi. Ha, bo'ldi, ichingiz yaxshi. Bu oyog'iga biza javob beramiz. Biza ichi davolash. Ey doktor. Ana katta igna bilan Analgin Dimedrol deb ana berma urdingiz, payiga tegan oyog'imni. Ana kalta bo'lib qolgan, egri. Ana, bo'lmasa ertaga bizlar chaqirtirasizlar. Bitta развал olib kelamiz, развал bilan to'g'rilab beradi. Развал? Ha, shundan keyin to'g'ri yuriydi keyin. Haymi? Nimani ko'tar. Nimani ko'tar, ketdik. Ha, biza erta kelamiz bo'lmasa, ketdik. Nima qarab turibsan? Ha, nima qilay? Tutilari. Salla hozir развал aytaman hozir. Nigara, uydagilar o'tirishga jo'natmayapti-da. Voy, sen ham bor. O'zimiz ruxsat so'raymiz. Aniq o'g'il bolalar qatnashmaydimi? Yo'q, faqat qizlar o'tiramiz, ha? Mayli, shom tushguncha qayt. Yes! 95 lar o'tirish номер 1 bo'ladi, короче. Ber sado. Dili ozorman, senga xumorman, sani telbalar sevgan man bo'laman man. Dili ozorman. Va, qizlar ich kiyimda boshqacha bo'lib ketadi-da. Ha, gapirma. Shakarchaymi? Keladi qorbobo qorga belab yeru osmonlar. Voy, sho'rdan aytma, jerjangaq, вообще kelmabsizlar-ku. Jo'ra jimpircha qulluq bo'lsa. Hamma pulga bozorlik qilganmisizlar ishqi? Ha, birovni haqini jeydigan bolaga o'xshaymanmi? Senga ham shuni shapkacha oldik-ku, jo'ra. Sizlar ham o'tirishga pul berganmisizlar? O, meni uyim-ku, uy bergan pul qo'shmaydi. Men kolonka olib kelganman. Jo'ra nima ichyapsizlar? Suv ichasanmi? Mayli, mayli. Давай, bos. Va, suving muncha achchiq. Hozir suv ichib kelay. Oh, men ham suv ichib kelay. Suv ichaman, Mahmud pochcham bor ekan. Janona sande, yagona sande, namuncha o'zing. Jo'ra, va shuni свет o'chirsa men nega rang quchoqlayman? Jo'ra nima ichdingizlar? Boshim boshim aylanyapti-ku. Jo'g'alay. Men yana bitta suv ichib kelay. Sadasi kete tamam qurdi. Men ham suv ichib kelay. Nega? Anchadan beri men seni yaxshi ko'raman-da. Ha, qaynim, hozir akangizga yetaman, siz ham yaxshigina yaxshi ko'rib qo'yadi-da. Nimaga meni tashlab ketyapsan, Laylo? Chidamayapman, chidamayapman. Uy, suv ichsam burnimdan buloq bo'ldi. Ey. Obid buncha suv deb iching kuydi. Mana shuncha raya suvlari bor-ku. Tarkibi 100% tabiiy shakar va Yevropa mahsulotlaridan tayyorlangan. O'zi milliy brend, lekin ko'rinishi чисто европейский. Bayram dasturxoniga вообще zo'r ekan. Shundan ich, zaharxo'r. Qizlar, sizlarga ham sovchi kelyapti-va? Nega kelyapti? Menga ham kelyapti. Meni qusgim kelyapti. Ha, kayfing uchib ketdi. Toza havoga ama. Tashqarida 8 ta katta sinf bolalar turibdi. Shunga kayfim tarqab ketdi. E, onang emgirlar. Nigaran baribir o'zim kuzatib qo'yaman. Nigarani o'zim kuzatib qo'yaman. E, tushunmadim. Mana bolalar maktabni ham bitiryapmiz. Kim katta bo'lsa nima bo'lmoqchi? Men katta bo'lsam, styuardessa bo'laman. Men uchuvchi bo'laman. Men futbolchi bo'laman. Men chiroyli oilaga malikadek kelin bo'laman. Men harbiy bo'laman. Men prokuror bo'laman. Men professor bo'lmoqchiman. Men hokim bo'laman. Eh, qanday orzularimiz bor edi-yu, hayot bizni qayerlarga uloqtirdi. Sizlarni qattiq sog'indim, sinfdoshlarim.